Assalomu alaykum mening chachi bolajonlarim. Barchangizga xayrli oqshom. Bolajonlar, bugun kuningiz yaxshi o'tdimi? Barakalla. Maktabga, bog'chaga sog'-omon borib keldingizmi? Albatta, ota-onangizni, o'zingizdan kattalar aytganini bajaryapsizmi? A'lo baholarda o'qishlarni davom ettiryapsizmi? Mana o'qishni ham tugashiga sanoqli kunlar qoldi. Kuch-g'ayrat bilan o'qib, bilim olib qoling. So'ng esa barchangiz yozgi ta'tilga chiqasiz. Bolajonlar, bugun ham biror qiziqarli ertak eshitamizmi deb kutib turibsizmi? Unday bo'lsa, marhamat qilib quloq soling. Bugun men sizlarga ajoyib bir ertak aytib bermoqchiman. Bir bor ekan, bir yo'q ekan. Och ekanda to'q ekan, bo'ri bakovul ekan, tulki yasovul ekan. Qarg'a qaqimchi ekan, chumchuq chaqimchi ekan. Bolajonlar, ertakning davomini Telegram kanal va guruhlarimizda eshitishingiz mumkin. Men sizlarni juda yaxshi ko'raman.